Iqbol Tort Oqsaroyda. Har bir bayramning eng go'zal damlari dasturxon atrofida boshlanadi. Chiroyli bezatilgan tortlar, ishtahani ochadigan salatlar va nafis shirinliklar esa shu bayramning unutilmas qismina aylanadi. Aynan shu uchun biza har bir buyurtmaga alohida e'tibor bilan yondashamiz. Tayyorlanayotgan har bir salat, pishirilayotgan har bir tort va tayyorlanayotgan har bir shirinlik sifatli mahsulotlardan toza did bilan tayyorlanadi. To'y, chiqon shoshma, sadaqa yoki boshqa bir marosimlar bo'ladimi? Biz har doim sizni dasturxoningizni fayzli va ko'rkam qilishga tayyormiz. Zamonaviy uslubda bezatilgan tortlar, har xil pishiriqlar va toza tayyorlangan salatlar nafaqat ko'rinishi, balki o'ziga xos mazasi bilan ham mehmonlaringizga yoqadi. Har bir buyurtma o'z vaqtida tayyorlanadi va yetkazib beriladi. Bizlara siz ishonchingiz birinchi navbatda. Bayramingizni rejalashtirayotgan bo'lsangiz, dasturxon bezagini bizlarga ishonib topshirsangiz bo'ladi. Biz esa sizni eng quvonchli kuningizda xizmatda bo'lamiz. Chiroyli va unutilmas lahzalarni sizga kashf etamiz. Bugunoq buyurtma bering. Mazali ta'm, yuqori sifat hammasi bir joyda. Siz bayramdan zavqlaning, qolgan narsa bizlarga ishoning.